O'zbek nefti gaz aksiyadorlik jamiyati matbuot xizmati press-tur tashkil etdi. Press-turning 2-chi kunida Taxiatosh neft bazasi mas'uliyat cheklangan jamiyati faoliyati bilan tanishdik. 1966-yilda ishga tushgan va 6 gektardan ziyod maydonni egallagan ushbu korxonada 230 nafardan ziyod xodimlar mehnat qilishadi. Mas'ullar press-tur ishtirokchilariga korxona faoliyati xususida batafsil ma'lumotlar berishdi. Taxiatosh neft bazasi mas'uliyat cheklangan jamiyati 5ta filial va 62ta shoxobcha mavjud balansida. O'sha shoxobchalar orqali, filiallar orqali neft mahsulotlarini qishloq xo'jaligi va xaridorlarga yetkazib berish bilan shug'ullanadi. Hozirgi kunda korxonamizda 644 ta kishi ish bilan band. Umumiy hajmi Taxiatosh neft bazasi Qoraqalpog'iston Respublikasida filiallar bilan birgalikda 105 ming kub metr bo'lib, hozirgi kunda kunlik 150-200 tonna neft mahsulotlarini yetkazib beryapti. Asosiy xaridorimiz qishloq xo'jaligi klasterlar, fermer xo'jaliklari bo'lib hisoblanadi. Hozirgi kunda 33 ta paxta bog'chalar klasterlari bilan va 2800 dan oshiq fermer xo'jaliklari bilan shartnomamiz bor va 500 dan ortiq boshqa korxonalar bilan shartnoma tuzganmiz 2022 yili. Umumiy buning hajmi 35 ming tonna neft mahsulotlariga shartnoma tuzganmiz. Bu ko'rsatkichni yil oxirigacha 50 ming tonnaga yetkazish rejalashtirganmiz.